Assalomu alaykum, qadrli obunachilarim, kuzatuvchilarim, sog'-salomatmasizlar. Sizlarga salomatlik tilagan holda bugungi vlogimni boshlayman va shu o'rinda men doimo qo'llab-quvvatlab kuzatib borayotganingiz uchun, like bosib, kommentariyalar yozayotganingiz uchun rahmat aytaman. Kanalimni rivojiga hissa qo'shayotganingiz uchun ham alohida tashakkur. Har doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, oilangizlarni baxtiga İnşallah sizlarni xushnud qiladigan, xursand qiladigan videolarni ko'proq qo'yishga harakat qilaman. Bu Alloh mo'jizalaridan biri namoshomgul sizlarga ham olib ko'rsatishga qaror qildim. Shomga azon etilishi bilan ochilibdi, juda ham chiroyli. O'qishdan keyin kunimizcha oyim mazali qilib taom boshlab qo'ygan ekanlar. Qo'y go'shtini biqin qismidan qozonga olib qo'yotgan ekanlar. Go'shini qovurma bo'lgan ekanlar. Shuning uchun ko'rsata olmadim. Kartoshka qizartirayotgan jarayonlarda keldim. Billa qildik oyim bilan. O'tgan safar qilgan qozon kabobimni marinovkasini ko'rsatgandim, eslasanglar. Go'sht qovurganda yog' kuyib ketgandi va boshqa yog'ga dimlagandim. Bu safar xuddi oldingidek oyim o'zlari qanaqa qilsalar shunaqa qilib, shunchaki go'sht o'zini marinovat qilmasdan qovurib olganlar, baland olovda qizartirib va o'sha go'sht hamda kartoshkadan qolgan yog'ni 1,5 chumchcha yog'ni soldim. Hamda go'shtni terib oldim. Mana 3ta qo'y go'shtini biqin qismi bu, yana bir bor aytib o'taman. Tuz sep oldim. O'zimizga loyiqqina qilib qo'yganman. Aniqrog'i bir o'zim qildim desam uyat bo'ladi, oyim boshlab qo'ygan ekanlar. Men qarash bordim. Tuz hamda zira sep olamizni uzoq dimlab qo'ydik. 1,5 soatda pishdi. Go'sht katta bo'lgani uchun sal kichikroq bo'lsa 1 soatda ham pishardi. Yana ham yumshoq xil-xil bo'lsin deb 1,5 soat davomida pishirdim. Dimlab oldik aniqrog'i. Qolgan go'shtimizni ham terib olamiz, chiroyli qilib. Va yana tuz hamda zira sep olamiz. Ortiqcha ziravorlar sepmadik. Xuddi oldingi o'zimizni qozon kovoblan ta'mi bo'lib, mazali bo'ladi. Inshaalloh ortiqcha ziravorlar va preparavalasiz. Tuzini yaxshilab sep o'ramiz. Chunki go'sht qovurish jarayonida tuz sepmaganlar hamda marinovka ham qilmaganlar shundoq qovurib olganlar. Zira sep olamiz. Yaxshilab o'zi ziralari o'tadi ich-ichigacha. Inshaalloh mazali bo'lib pishadi. Kartoshkalarimizni ham endi ustiga terib olamiz. Kartoshka o'zi tuzlangan, qovurgandan keyin tuz sep olganlar oyim. 2 kosa miqdorida suv soldik. Go'shtlarni dimlanish jarayonida taomni suvi qolmasa, yana ozgina suv qo'yib dimlasanglar bo'ladi. Mana endi dimlab qo'yamiz. Orada ko'rsataman. Juda ham chiroyli bo'lib qaynayapti. İnşallah go'shtlari ham xil-xil bo'lib pishadi. Hali suvlari bor. Ko'rib turganingizdek. Past olovda dimlab qo'yamiz. Mazali bo'lib pishadi. Go'shtni tegiga mana ochib, ozgina kapkir bilan ko'chirib-ko'chirib qo'yinglar. Sababi go'shtimizdan sellari, yog'lar chiqib qozon tegi yopishib qolishi mumkin. Shuni oldini olish maqsadida go'sht tegini sal-sal ko'chirib olsak yaxshi bo'ladi, maqsadga muvofiq bo'ladi. Erinmasanglar kartoshka bilan go'shtni o'rnini orada almashtirib olsanglar ham bo'ladi. Shunda qozon kabobimiz qozonimizga yopishib qolmaydi, juda ham chiroyli ko'rinishda bo'ladi. Yoki bo'lmasa aytganimdek, qozonni chetidan kapkir yoki qoshiq tiqib, go'shtni sal-sal ko'chirib tursanglar, qozonga yopishib qolmaydi. Endi uni chiroyli qilib suzib olamiz. O'rtasiga go'shtini, chetiga kartoshkalarini, xohlasanglar tegiga hamma kartoshkasini solib, ustiga go'shtini tersanglar ham bo'ladi. Bu o'zingizning fantaziyangizga. Men go'shtni laganimni o'rtasiga
suzib oldim. Cho'zinchoqlaganning o'rtasiga chetlariga kartoshka terib chiqdim. Achichuvlar bilan o'zimizning o'zbekcha juda ham mazali bo'ladi. Istasanglar rukolali salat qilsanglar ham bo'ladi. U ham juda ham mazali kelishadi. Pomidor, bodring, zelilla qo'shib, u ham ajoyib bo'ladi. Souslar bilan birga yaxshi chiqishadi. Rukolali salat o'zi go'shtli bo'lgani uchun sizlar go'sht bilan yeyotganingizga go'sht somasinglar ham bo'ladi rukolali salatga. Juda ham mazali chiqishadi, ayniqsa shu taom bilan, go'shtli taomlar bilan. Rukolali salat ham, lekin o'zimizani achichuv ham juda ham mazali bo'ladi. Achchiqqina qilib, garmdorlarni to'g'rab, ayniqsa yevasi. Go'sht hamda kartoshkani kilosini yoki nechta solganimni aytib o'tirmayman. Hammangizning oilangizga qarab mo'ljallab tayyorlasangiz bo'ladi. Biza o'zimizga yetarli qilib tayyorladim. Endi go'sht hamda kartoshkalarimizdan ustiga qolgan yog'imizdan quyib chiqamiz. Yana ham shirali va sochli bo'lishi uchun go'shti mana juda ham xil-xil bo'lib pishib ketgan. Ko'rishingiz mumkin. Bu chetidan ham olamiz. Titilib ketyapti go'shtlarimiz. Juda ham mazali. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Juda ham chiroyli ko'rinishda. Oyjonim qo'l ostlarda birgalikda qildik. Juda ham mazali taom bo'ldi. Alhamdulillah. Ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Qish uchun malina muzlatib oldim. Malinani oldin butun-butunlarini ajratib, patnosga qo'yib qotirib olganman. Pishiruvlarimizni ustiga qo'yishga, bezatishga qolgani 3 kilo malina edi. Ortganiga 2 kilo shakar solib, mikser yordamida maydalab oldim hamda baklashkalarga solib muzlatib oldim. Bu usulda muzlatsanglar yoki shunda saqlasanglar, malinani muzlatsanglar, barcha vitaminlari o'zida saqlanib qoladi. Agar muzlatmaymiz desanglar yoki xolodilnigimizda joy yo'q desanglar, xuddi shu 3 kilo malina, unga 2 kilo shakar qilib mikser qilib olganingizdan keyin qaynab chiqqandan keyin 5 daqiqa qaynatib yopib qo'ysanglar ham bo'ladi. Lekin aytib o'tganimdek, shu usulda muzlatsanglar barcha vitaminlari o'zida qoladi, svejiy ta'mini ham yo'qotmaydi. Butun-butunlari ham shuncha chiqdi, 250 gramlar atrofida bo'lsa kerak. Shu bilan bugungi videoyimni yakunlayman. Xayr, salomat bo'linglar. Meni qo'llab-quvvatlashda va kuzatib borishda davom etinglar. Xayr, salomat bo'linglar.